Assalomu alaykum hammaga, xayrli kun. Men sizlarga hozir hayotim haqida davomini, ya'ni 4-qismini aytib bermoqchiman. 1, 2, 3 qismlari YouTube kanalimda joylashtirilgan. Albatta kirib ko'rishlaring mumkin. Demak, boshladik. Menda именно o'sha oyda doktorlar homilador bo'lmaysan bu oyda degan paytda Muhammad Solihga men homilador bo'lganman. Alhamdulillah, Alloh bizni noumid qoldirmadi. Birinchi farzandimdan keyin tezligina yana homilador bo'ldim. Menda ikkala farzandim ham Ramazon oyida bo'lgan. Alhamdulillah. Muhammad Solihga chiqayotganimda juda ham qattiq turganman, hamma narsaga har doim tibbiy doktorda nazoratida bo'lardim men. Chunki Muhammad Xolidda baribir qaysidir ma'noda o'zimiz ham be'tiborli qilib qo'yganmiz deb o'ylayman. Shuning uchun birinchi farzandim balki shunaqa bo'lgandir avvalo sabab. Shuning uchun Muhammad Solihda juda ham e'tiborli bo'ldim. Tibbiy doktorlarga bordim, qonlarimni tekshirtirib turdim va Muhammad Solih qornimda 7 oylikdan o'tganda 7,5 oylik beshlik bo'lib qolgan paytda men qonimni tekshirtirgan bo'lsam 6 ga tushib ketgan qonim. Sразу men hujunimga aytdim, больницаga yotaman dedim. Raddomdan bir kishilik palata gaplashib berdilar va men raddomga больницаga yotdim. Chunki qon ukolni o'zi uyda ham olib bo'lmas ekan, faqat doktorda nazoratida olish kerak ekan. Bir hafta больницада qon ukollarini olib chiqdim va bir oydan hech qancha o'tmasdan menda dardim boshlanib qoldi. 36 haftada Muhammad Solih уже tug'ilgan paytim kelib qoldi. Doktorim Saidapa tug'dirgani hali vaqtli dedilar. Hali yetilmagan bo'lsa-chi deb rosa xavotir oldilar va dard qaytaradigan ukol qilib qo'ydilar. Menga u ukol ham 3 kungacha ta'sir qildi xolos. 3 kundan keyin birdaniga meni yo'llarim ochilib ketdi, dard kuchayib ketdi. Doktorim mayli o'zi tug'sin dedilar, kutamiz dedilar. Chunki men kesarman deb turgan edim. O'sha paytda kutdik. Balki yo'li ochilib ketsa o'zi tug'adi dedilar. Lekin balani boshi umuman pastlamadi. Yo'llar 3 barmoq ochildi, ag'iga ochilmadi. Birinchi farzandim, lekin 4 kilo 800 di. O'zim tabiiy tug'ruq bilan tuqqanman. Lekin rosa ham ko'p razrif bo'lgan menda. Keyin Muhammad Solihda doktorim уже 3 soat, 4 soat kutdi, umuman bo'lmadi. Bali boshi pastlamaganiga keyin doktorim aytdi, yana bu balam nima qilib qolmasin deyishdi-da, xavotir olib, sразу meni kesarvaga olishdi. Chunki Muhammad Solih nima qilib qolganida, Muhammad Xolidim nima qilib qolgan deb bizga diagnoz shunaqa berishgan. O'shuning uchun o'tib qoldi degan. Shuning uchun doktorim ham qo'rqib sразу meni kesarvaga olishdi. Birinchi farzandimiz Saidapa bas, umuman boshqa doktorlar, dejurniy vrachlar tug'dirgan. Biz Muhammad Solihda umuman boshqa doktorda men homilador bo'lib toki tuqqunimcha gaplashdik. Saidapa o'zlari polностью qarab berdilar. Kesarvada ham polniy o'zlari qilib tepamda turdilar toki kesarva joylarim bitgunicha. Qizlar, sizlarga xudo xolasa keyingi videolarimda polniy kesarva haqidagi ma'lumotlarda menda qanaqa qiyinchilik bo'lgan kesarvada hammasini aytib o'taman va sizlar buning uchun bizga albatta obuna bo'lib qo'yinglar va komment yozib ketishni unutmanglar.